83'ümüz 2020 avtomat 83 ming mi? 81 ming turadi. Kraskasi toza 19. Gazlar bor 150 ming turgan. Kraska toza. Kraska oldik o'zimiz kirib ishlangan joy bo'lgan. Mana yerda. Ha, ular yo'q. Bo'pti. Hop, Spark yili 2015 avtomat. Qancha yurgan? 100 ming probek. 4-chi pakrayna qancha yil aka? 19. Bu 19 150 ming probek. Ochiq meshigi? 2015 ekan. Kartlar bo'lsa ko'ramiz. Gulistondan olyapmiz. Full Navorod, sakadiskalari salonlarigacha. Ko'rsatib qilingan. Aytyapmiz Gulistondan Cobalt avtomashinamiz 2013. Ha? Kraskasi som etyapmiz. Gulistondan mana Largus, Lada Largus 2013-yil. 3'ümüz 2020 avtomat 83 ming mi? 81 ming turadi. Kraskasi toza, choka svet ha? Ochiq mi eshigi? Gazlari bor. Kapot taqib qo'ying. Sakadiskalar qo'yilgan mana. Captiva'mida bu sakadiskalar, top balonlari yangi. Buni narxi qancha bo'ladi? 18 ming. 18 ming beradi, avtokredit chiqadi. Variant naqalari yo'q boshqa avto nima? 4-chi pakalini gazlari bor. Motorlari ochilmagan bu buni, yangi-ku. Atlas akkumulyatorlardan. Mana shu tozalaridan ham choko svet ekan. O'sha nomerni yozamiz aka, nomerni yana olib. Xo'p, salonlari, chiqullari bor, avtomat korobka. Avto sistemalar hammasi o'ziniki. Mana shu Nexia H. Orqalarini ko'rsa, 4-chi pakalini gaz, sakadiskachalar qo'yib. Qolib qo'ydi mana. 10800 hamma bor ekan. Zapas 90 talik metanga o'xshayapti. Gazlari bor. Biz toza, Nexia 3. Choko svet ekan. Qolgan bo'lmaymi? Otan 4lik 589 85 75 85 75 Damas ko'ring. Damas bor ekan aka 2019. Gazlar bor 150 ming turgan. Kraska toza. Kraska oldik o'zimiz kirib ishlangan joy bo'lgan. Mana yerda. Ha, ular yo'q. Ular yo'q, ha. Xo'p, qancha yurgan dedingiz? 150 ming turgan. 150 ming turadi. Narxi 7700. 7700 kelishiladigan joy bor. Bunda ham avtokrediti bormi? Avtokrediti bor. Chiqarib berasiz. Balonlari zavodskoy turibdi, yaxshi. Salonlari mana ko'rsatamiz. Hop. Mana shu Damas'ta xullas. Oynalari tonirovkada. Gazlari bor. Balonlari yaxshi tishi dedik. Bitta oldida shu anaqasi bor ekan. Damas qiziqqanlar anaqa chiqaverasizlar. 2700 deb. Yili nechchi Damas'ta? 19. Ha, 19 yil. 19 probegini ko'rsatib beray. 159 ming probeg. 7700 kami bor, avtokrediti ham bor. Nomerlari yozamiz. Bu ham sizdanmidi? Ha, o'zimdan. Xo'p, Spark yili 2015 avtomat. Qancha yurgan? 100 ming probeg. 4-chi pakrayna gaz. Acheta boshqachami ekan bu? Yevromi deyman, nima deydi buni endi? Shunaqa shekilli redaktori boshqacha ekan. Motorlari ochilmagan, ha? Kraskachi. Old eshik kichkina bitta. Narga eshik. Bir hisobot bersak, bo'lib ketdi. Balonlari bo'ladi. Xo'p, 4-chi pakalining gazlari bor. Orqa oynalar rushni ko'tariladigandan ekan mana. Audio sistemalari, avtomat, abagrev sidinalar. Yaxshi. Gaz 65 talik ekan bular. 65 talik gaz. Yilin nechchi dedingiz buni? 15. Ha, bu 15 yil. Xo'p, orqa oynalarida tonirovkasi bor. Mana 65 talik temir metan. Zapaskalar ham bor ekan mana. Xullas, qiziqqanlar Sparkka aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarga yozib ketamiz, narxlari. Mana shu eshikda miniatyurasi bor ekan ozgina. Buni narxi qancha qilib beryapti? Uzavto bozor. Uzavto bozor. Guliston mashin bozori desiz. Nima? 7000 narx. Buni 7000 kam bor, avtokredit. Kam bor, avtokredit chiqadi. Chiqadi. Kraskasi bitta anov eshik tufasida dedingiz-a, ozgina. Yaxshi. Nomer arsini ham olaylik, to'xtang, uni ham olib olaylik, keyin nomer yozamiz. Bunisi nechchi yil aka? 19. Bu 19 150 ming probek.
O açık mı eşiği? Kaputunu aç, oraya eklesene. Kiraz kaççı bunda? Kaç, nargi tamamda mı? Bu hem üçüncü pekele ne yiyken o gaz ha? Mekanik. Ha bu mekanik asıl yiyken de. Mokriyası alt mı bu ya, çoko mu? Mokriyası var. Mokriyinin yanısı cike de yiyken. Ha bunu bazarda tayarlamaya açıksız da, kan değil olsa. Devkor akümülatör. Hop gazlar, üçüncü pekele ne gaz? Muay yemeydin bu? Yok muay yemeydin. Ha 2019 eken ki. Hop çoko, mokri asfalt. Balonları. Yaxshi, yangi desak ham bo'ladi. Shoxlari bor 2009 avto oynak. Bu narxi nechta bo'ldi? 8200. 8000 dollar tam bor. Ha, shu. Avtokredit chiqadi. Avtokredit chiqadi. Xo'p, deflektorlarigacha qo'yilgan mana. Salonlarga yozgancha mehrcha berilgan ekan. Chuqurlar ham bor. Bu yerdan xarajat yo'q. Mexanik korovka. Bunda abogrev mas ekan sidini. Xo'p. Bu narg eshigida ketnasi bor deyapti orqa eshikda. Yon oynasi, orqa oynasi tonirovka. Ha, kolonkalargacha bor ekan mana jepni. Zapaska damkratkichlar bor, 65 talik metal. Chokosi, mokri asfalt. Qaysi kraska endi bitta. Mana shu eshikda bor deyapti orqa eshikda. Endi ko'rib gaplashib olaverasizlar. Buni 8000 dollar deb turibdi 2019-yiliga. Buratda mana ikkita Spark, Damas, Gentra, Nexa 3 mashinalari bor ekan. Xo'p, buni 2019 deydi. Ana qachasi bor edi? Probeg qancha edi? Ana qalbida taxtachasi ham bor. 150 ming madir yozgan mana nomerlik agar shu bo'lsa, voy o'tiring mana. Ha, bitta ko'rib olaychi. 160 ming probeg ekan. Qaytarib oling 94lik 589 85 75. Aloqa chiqdi do'stlar, ikkita Spark, Damas, Gentra, Nexa 3 Cobalt'dan bormi? O, ne yaptın desin, Spark'ı çok çoklu tuttu. O, ne vakti nereye kadar duruyor? 15. 2015. Kaç yürüyen o? 2015. Narkı ne istiyor? 6.5. Körsetamız. Bana bu Spark'ta yaptı, çoklu 2015, 6.5 dolar deyip tuttu. 2015'e geldi. Kağıtlar bize görüyoruz. Çıkollar var, mekanik bir korobka. Kaç yürüyen eken? 296 bin lira diye eken. Zapas kağıtlar geçer var bana. Hani tut bunu. Hop. Mekanik bir korobka çıkolları. Var. 6.5 bin de tuttu. Telefon okup soru uğraşlar. Kullar Spark'ları. İkide işte Spark, Damas, Gentra, Nexa 3. Üçüncü pekeliğine gazları var. Yumaştan alıp çıktı bu yemeğe. Kullar. Nasıl? Spark. Balonlar yani. Kraskalar ya. Yakışı bu şey. Nasıl? Spark hafta makinamız 2015. 6.5 ming deb turibdi. Balonlar ham, hammasi bir xil ekan, orqa balonlar ham. Gazlarni ko'rsatib o'ramiz. 65 ta metan bunda ham. Damkarat, kluch, kluch zapaskalar ham tushmagan ekan, bor. Telefon qilib so'rab olaverasizlar. Mana shu nomerni aytib, so'rasalaring, telefon nomerlarni yozib qo'yamiz. Mana shu Spark avtomashinamiz. Opsi kadrdan olamiz. Yaqinlashtirib ko'raverasizlar. Spark so'raganlarga. Do'stlar Gulistondan olyapmiz. Full navorot, sakadiskalari, salonlarigacha. Ketchi qilingan. Mana ular ham boshqa qo'yilgan ekan faralar. Tanirovcha keyingi yilgacha ruxsat bo'ldi. Mana oldi holatlarini ko'ringlar. Nexa 3 2000 nechta dedi? 16 edi. Xo'p, rullar gidravlik, ha? Akkumulyatorlari yaxshi. Ha, 4-chi pakelikning gazlari bor ekan. Kraska holati qanday ekan buni? Mana shu pasaytib turing. Chaqachiqa bor. Chaqachiqa kraskasi bor. Xo'p, salonlarni bitta ko'rsatamiz. Mana bu LED bo'lib yonadi-da, ha? Ochgan, nimaki, zabok toshganda. Chaqadiskalarda ham Vojin chaqadiskalari qo'yilgan ekan. Balonlari yaxshi mana. Xo'sh, orqa oynalar tonirovka qilingan. Mes rullargacha
deflektorlar qo'yilgan, avtomat korobka, avto sistemalar ishlab turibdi mana. Video registrator mana patologlarni ham polni tildirgan ekan, afishkalarga qo'shib. Chixollar. Hammasi yaxshi, 2016-yil. Mana orqa holatlar chim poliklargacha qo'yilgan ekan. Uzafta bozor. Guliston mashin bozor desiz ham chiqaveradi. Mana ochib ko'ray. E, bosilmasdi. Chekdagi 108 ming. Kraska chaqa chiqa bor deyapsizlar ha? Lekin navoratlari yaxshi joyida ekan sakatskalargacha. Bu shunga qilingan. Bu nechtalik metal? 80 talik. Ha, shunga polni bo'lgan ekan mashina. Nasoslardan ham yurishish kerak mana. Damkarat kirishlar bor. To'g'ri. Zapaskalar ham shunga de ekan. Zapaskani tushmagan ekan-da, pastdi. To'g'ri. Narxini endi qancha qilib beradi degan? 9800 so'rayapsiz, 9500. Kami var. 9800'den kami var, 9500'in gözü beri uğraş. Beri uğraş. Aranda iki variant degen joyları çıkıyor. Hafta girdik ya. Fakat hafta girdik ya çıkıyor. Bana odalarım şeyden registratörler. Masıştı. Zor. Bana o stop dişler değil mi almıştırganız? Özü günde bulmaydı ha? Yok. Zor. Bana şu next 3'ümüz 2016 yıl. Kızıkkanlar. Nömer izletecek ya? Telefon nömer. İşleydiğen nömer verin de yazıp koy. Salonu zor eden lekin avtomat. Balonlar pukka bo'ladi. 90'lıymi? Keyin 241 77. Guliston shaharnikimi? Guliston shahari mashinasi. Aloqaga chiqib so'rayverasizlar. Mana shu Nexia 3 avtomashinamiz. Qiziqqanlarga nomlar yozib ketyapmiz Gulistondan. Cobalt avtomashinamiz 2013. Ha? Kraskasichi. Kraskasi orta chap kirloda petno bor, kraska yo'q. Ha, orqa mana chap kirloda ham yo u tomonda. Chap tomonda. Ha, motorlarichi? Mana bolachaning mashinasi ekan shekilli, och. Mana keng endi. Yonga burlardi, siz tepayib qo'ymang. Endi har xil mashinadan o'qlamiz. Akkumulyatorlar ham yangimi deymanda? Gazlari bor. Motor moy yemaymi, ochilmaganmi? Yo'q, ochilmagan. Kraska bitta orqa o'ng kir chap kirloda bor. Yaxshi. Narxini qancha edi buni? Yapta kelishlar. Kelishlar. Bunda tur balonlarni ham balonlari yangi ekan lekin mana. Oynalar tonirovka qilingan. Salonlarda chixollari bor, rezinka poliklari bor. 289 ming proyda probegdagi mexanika korobka Cobalt avtomashinasi mana. 9 ming. Nima yozasiz? Hozir aytasanda men so'rayman. Qancha? Orqada gaz nechtalik? 90? 90 tali metan temir. Zapaskalari bor, damkarat kirishlari bor. Xo'p, 9200 telefon nomeri necha bilasanmi yoddan? Nechilik? 90'lari ya. Qaysi nomerda yozamiz? 94'lik. 94'lik kodi bilan qattiq aytdi. 587. 587. 7007. 7007. O'zing ko'tarasanmi? Mani. Telefonni? Yo, dadam. Yaxshi. 9200 kam bor, ha? Vicky variant arenda degan joylar chekin. Yetmaganini xususiy bankdan olardi. Ha, xullas telefon qilsa kelishib olinadi. Kraska bitta mana shu kirlarda bor deyapti shundaymi aka? Mana shu chap kirlarda o'sha chizig'idan pastda petno bor. Ana bu yerda ha? Xullas mana shu yerda petno bor, qolgan joylari toza, mana shu 2013-yil Cobalt avtomashinasi. Kelganmiz Gulistondan mana Largus, Lada Largus 2013-yil. Suratlar narxini 100 million deb turibdilar, ha? Kami bor. Ya bo'lishimiz. Kelishadigan joy bor. Bor. Variant Vicup arenda. Variant ham qilaveramiz, bir oy. Ha, uzoqi bir oy. Ha, 1 yilgacha. Xullas, telefon qilsa kelishib olinadi-da. Motor Renault motor deyapsizmi? Moy yemaydimi aka bu? Yo'q. Ochilmagan-a? Ochilgan, keyin moy yemaydi. Remont qilingan. Qilingan. Ha, 4-chi pakelini gazlari bor ekan. Nechtalik metan? 75 talik. Xo'p, motor rem ochib qilingan ekan, lekin moy yemaydi deb turibdi akalar. 1.6 bo'lamishmi motor kichik? 1.6lik motor. Renault motor ekan. Largus qoshlar qo'yilgan. Oldiga tosh tekmaslik uchun balonlari ham, ну, o'rtacha yangi desa ham bo'ladi. O't eski emas lekin. Xo'sh, Jizzaxdan mashina. Salonchalar eshikda ham bor ekan, qo'yilganmi? Tiz tortadi, mexanik korobka, pultlari bor. Chixollarigacha bor. 100 million deb turibdi bolalar.
Yaxşı pedallar yəni naqdı məndə dedik ki, Lenovo-nun poli, Grizinki poli. Asidenlər aba girib mənə. Xoş. Oynalar panirovkə qılınğan. Bagaj yox. Balonları yaxşı dedik, ortaça hamısı bir xil. Zapaska, bu yerdə ekan zapaskalar. Damkanat kirishdan o içində bəsə gəlir aptə içkədə. Jizzax qayerdan akalar? Şəhərdə özdənmi ya zamindanmi? Jizzax şəhər. Gaz tagidanmi? Ha, 75-də ona 12-də. Damaslarga oxşab orqasına qoyulurğan tagi yaxşı. Telefon nömrəniz? 94-lik kodu ilə 268 2555. Variant liklərini özünə telefon qılasan, şunda gəlişini də uğradı. Maşın narxı 100 milyon kəmi var. Ha, demək bu qanday kardanmı, arxa satanmı, aldınmı bular? Gelişi ha bular. Yaxşı. Kraskalar məşəllərdə varmı deyim mən də? Var. Kraska məşəllərdə var. Xullas məsəl Lada Largus. Soraganlar üçün mən aşağı Gülistan